okyjylary, hormatly tomaşaçylarymyz, ynha bu gün Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň gurnamagynda Garaşsyzlygyň 250 ýyllygy mynasybetli dabaraly çäre geçirilýär. Biz hem bu çärä Ata Watan Media topary bolup gatnaşmana geldik. Mähriban tomaşaçylarymyz, bu ýerden gyzykly wideoşekillere tomaşa etmek isleýäňizmi? Onda biziň bilen galyň!